Ha, esimda. Ha, esimda, o'shanda 18 ga kirgandim, sinfdagi bir qizni juda qattiq sevgandim. Xatlar yozib o'shanda sumkasiga tashlardim, xayolimda u qizning yuragida yashardim. Qiyin bo'ldi. Qiyin bo'ldi aytolmayin o'ziga, gaplarimni yo'qotardim qaraganda ko'ziga. Har kunim shunday o'tar, uyalardim aytishga, kelasi yil boshqa joyga ketar ekan o'qishga. Jonga tegdi bu yurish, shart aytdim yuziga, bir jilmayib indamasdan qarab qo'ydi ko'zimga. Maktabni ham tugatdik, hamma ketdi har tomon, uni juda sog'indim, ko'rgim kelar har zamon. Bir oy o'tib oradan begona bir nomerdan menga yozibdi salom deb, taklifnoma tashlabdi, to'yim kuni keling deb. Ha, esimda, ha, esimda, o'shanda 18 ga kirgandim, sinfdagi bir qizni juda qattiq sevgandim. O'tiribman endi jim, keksa onam oldida, to'yga men ham borardim.